Barlıq igilik tikilgücü xanım qızlar, hammalarning har joy vaqtinglar xayrli bo'lsin. Men Aynurdan hammalarga o'ttiq salom, ali ehtirom. Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylaridagi egilik tiklash yo'lida to'xtamay tirishib izlanayotgan barliq xonim qizlar, do'stlar, anadan hammalarga o'ttiq salom. Assalomu alaykum. Ekran oldidagi barliq suyumli do'stlar, yaxshimisizlar, yaxshi turdinglarmi? Men Saniyadan hammalarga o'ttiq salom. Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylaridagi igilik tiklagan, igilik tiklayotgan va bu soatda izlanayotgan barliq xonim qizlarimizga mendan o'ttiq salom. Mening ismim Qadriya Qutub. Assalomu alaykum barliq igilik tikilgücü xanım qızlar, hammalarning har joy vaqtinglar xayrli bo'lsin. Men Aynurdan hammalarga o'ttiq salom, ali ehtirom. Bugun bu yerda sizlar bilan o'zimniki ish hayotimni o'rtoqlashmoqchi. Ish hayotim digidek cho'ng ishlarim yo'q, ammo tirishchanliklarim bor deb o'ylayman. Nereden başlasam? O'qish hayotimdan başlay. Urumchi pedagogik universiteti adabiyot fakultetini bitirdim, kasbim o'qituvchilik. Afsus hozirgacha kasbim bilan munosabatli bir ish qilishga fursatim bo'lmay qoldi. İnşallah bunun keyingi hayotimda kasbim bilan munosabatli ishlarni qilishni xohlayman. Kasbimni haqiqatan yaxshi ko'raman. İş hayatım olsa 2017 yılı başlandı. 2017 yılı İstanbul Fındıkzade'de Naz Güzellik Salonu dep ordaxana açtım. İstanbul'unki havası da hem yağmurluk hem nem havada şu ordaxana hanım kızlarımızınki en ihtiyaç olan bir kesip dep oyladım. Bu salonu açқан vaxtımda salon bilen münasebet işlerini bilemdiniz dep sorsanız bilmeydim. 3. ayının bir açқан buldum salonu, 2. ayının 27'si odayım hatalaşmağımsam bir sestra kız bilen tanıştım. Allah razı olsun, öz şunchaki yaxshi kız, bütün önemli ünlülerini bana öğretti. İşlemini saklamay, özüm internetlerden araştırıp öğrendim, YouTube'lardan qarab öğrendim. İç boğandan keyin hesap ben işini başlap boğandan keyin işimni öğrendim desem buludum. Onundan başqa yana salon bilan qolmadim. Şu salonu açқан vaqtimda emlakçılıqmı qilib baxdım, uy ilish, setish, ijara verish deganga o'xshash. Onundan başqa kargochilikmi qilib baxdım, mal akilish, avatish deganga o'xshash. Bir yil shu Fındıkzade'da davom etgandan keyin 2. yilim Halkalıga ko'chib keldik. Hozirgacha kimshada davom etyapmiz Halkalıda. Fındıkzade'dagi vaqtimizda Türkçe bilmeydim. Yeni kelgen vaqtim Türkiye'ye kelip 7-8 aydan keyin salonu açқан buldum. Hem ballar kichik, Türkiye'ye kelgen vaqtimda kızım, çoğun kızım 1 yaş 4 aylık, küçük kızım 2 aylık hamildim. İşini yeni başlayan vaqtimda çoğun kızım 2 yaş 3-4 aylık, küçük kızım 4 aylık. Şunlar küçük, ballarım küçük, Türkçe öğrendiğim şaraitlerim bulmadı desem buldu. Onu üstüne vurdaq, boğaşqa asaslı Uygurların asas qılan bir kesip, asaslı Uygurlar buldu, xeridarlarımız. Onun başqa ama halkalığa inip kelgendikin bolsa %98% Türk xeridarlarımız bilen, burun xeridarlarımız mı? Allah razı olsun bizni taşlap koymay, uzaq dememiş yengiçilik kelip davamlaştırgan buldu. Aldanqı yılı bütün dünyanı qaplagan şu kesel sebeplik taqalgan ayyalarınki içinde birinci qatarda taqalganlarmı bizninki dukanmış birinci qatar taqalganlardan buldu. Şu uyda otagan vaqtlarımızda mı yana vaqtni boşuğa ötkazmay, şu Amerikanın bir məsuliyyətindən bevasitə işlərlərindən şug'ullangan buldum. Ondan başqa yana şu gümrük işləri bilan jiqraq şug'ullandım. Şu salonu içiyotgan vaqtlarimda mı, Halkalıda salonu içiyotgan vaqtlarimda mı gümrük işləri bilan jiqraq şug'ullangan buldum. Şu uyda otagan vaqtlarimizda mı jiqraq gümrükning işləri bilan, andamış bevasitə işləri bilan şug'ullangan buldum. Hazır şu Rana xanımning yetakchiligida, Rana xanımninki boshchiligida şu igilik tikilgücü xanım qızlar jamiyatini qurib chiqdik. Allah xolsa bütün kuchimiz bilan qo'limizdan kelishcha igilik tikilmoqchi bo'lgan xonim qizlarimizga destek bo'lish uchun shu jamiyatningki ishlari bilan shug'ullanyapmiz. Birmuncha igilik tikilgan, igilik tiklayotgan xonim qizlarimiz bilan billa albatta mush ishlar bilan shug'ullanyapmiz. Endi bu ish qilish jarayonlarida siz nimani his qildingiz, yana tajribangiz nima bo'ldi deb so'rasangiz, birinchidan cho'qim jasorat deyman. Chunki bu jasorat menga haqiqatan jiq narsalarni qozondirdi. Bir narsani o'ylashib turib qilish kerak, to'g'ri. Ama o'ylashib o'tirib qolsak, o o'ylashgan narsamiz qo'zqimizning ichida qolib qoladi. Men ham o'ylanib, ham qilishni, ham qilib turib, ham o'rganishni tanlayman. Abay dinimdek salonu açay, maskildiken muhitqa aşqaş ügüney, yo'lni mang'ash anandikin ügüney degan o'xshash, mushundaq bir jasorat bavul deyman deb o'ylayman.
bu birinci meniki yakunlagan yakunim. Uningdan boshqa yana meniki eng yaxshi yakunlagan yakunimdan yana birisi, men eng cho'nqur his qilgan narsamdan yana birisi, mayli siz kichik ish qiling, mayli siz cho'ng ish qiling, yetarki siz ish qiling, cho'qim bir narsa qozona oladi ekansiz. Ya pul qozona oladi ekansiz, ya yuz topa oladi ekansiz, yoki yo'l topa oladi ekansiz. Hech kim topa olmasangiz-mu, tajriba topa oladi ekansiz. Shuning uchun tajriba qozonmoq uchun bo'lsa-mu, yiqilib qopishni o'rganishmi mencha nihoyatda qimmatlashga tegishli bir ish deb o'ylayman. Shuning uchun barliq xonim qizlarimizning agar o'zi xohlasam har qanday ishni qila oladiganligini va har qanday ishni muvaffaqiyat qozonadiganligini haqiqatan chin ko'nglimdan ishonaman va shu egilik tiklagichi xonim qizlar jamiyatimizningki dastiki bilan yordami bilan butun xonim qizlarimizningki bir kasb egisi, bir hunar egisi bo'lishini chin ko'nglimdan umid qilaman. Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylaridagi egilik tiklash yo'lida to'xtamay tirishib izlanayotgan barliq xonim qizlar, do'stlar, anadan hammalarga o'tliq salom. 2009 yil G'arb Shimol Millatlar Universitetining axborot kasbini to'liq kurs bo'yicha bitirgandan keyin chet elga chiqib magistrlik o'qish orzumni amalga oshirish uchun 2010 yil 9-oyda Turkiyaga keldim. Turkiyaga kelgandan keyin 1 yil turkcha o'rgandim. imtihon tayyor qildim. 2011 yili Istanbul Universitetining Sotsial bilimlar instituti axborot kasbida magistrlik bo'yicha qabul qilindim. Afsus o'qishimda vaqtni tugatamadim. Bunga nurg'un sabablar bo'ldi. Qizimning davomlashi, o'zimning o'sha tijoratga qiziqib ketganligim, tijoratga kirishib ketganligim sababidan o'qishimni vaqtni tugatamadim. Hammalarga ma'lum bo'lgan o'xshash 2013-2014-yillarda torda savdo qilish bek moda bo'lib ketgan vaqtda men tijoratimni shu tor savdosidan boshlagan. Bundan keyin 1 yil muqim qilish orqali xaridorlarim jiqaydi. O'zim bo'lgan ishonchim oshdi, tajribalarim to'plandi, xaridorlarim jiqib qoldi. Shuning bilan men Turkiyada bir ish qilay, Turkiyada bir do'kon ochamdim. Qanaqlik qilsam Turkiyada ish qilaydigan maqsadga niyatga kelib, 2015-yili Bakırköy'da öz loyiha passaji deydigan kichik bir kapasitetaning qarshisida hammalar o'zi uyda tikib kelib, yoki bo'lmasa o'zi loyihалab, akab do'konga akab sotadigan bir kichik umoq bir passaj bor. Shu yerdan 10 kvadrat metrga ham kamaydigan bir do'konni ijaraga oldim. Ijaraga olgandan keyin u yerni 1 yil ishlatgan bo'ldim. Bu jarayonda men nimani his qildim desanglar, tasavvur qilish kuchining tijorat hayotida pek muhim ekanligini his qildim. Chunki men o'zim boshqalarga o'xshash kiyim tikamayman, kiyim tikib akirib sotamayman. Shuni qanday qildim desanglar, martarga berib, martarda topdan kiyim sotadigan yerlarda azon, puli azon, raxti yaxshi, sufati yaxshi, ustida hech qanday gulayish nimasi yo'q, chechik yo'q, shunday oddiy kiyim-kechaklarni akilish orqali birisining yengiga, birisining qo'liga, birisining yoqasiga degan o'xshash har xil toshlarni, chechaklarni tutib, ko'zlarni qo'yib degan o'xshash o'zim buni qila oldim. Bularni qilib 1 yil idora qilmoqchiman. Garchi bu jarayonda hech qanday bir iqtisodiy qiymat yaratmagan bo'lsam, faqat do'konning ijarasini to'lab bundan boshqa erishganim nima bo'ldi desanglar, turk mushtarilar bo'ldi. Turk mushtariga erishgan bo'ldim. Nurg'un do'stlarim bo'ldi, nurg'un mushtarilarga erishgan bo'ldim. Yana 1 yildan keyin 2016 kelgan vaqtida men bu ishdan huzur olamadim. Yo'q, bu men qiladigan tijorat emas ekan, men boshqa ish qilmoqchi ekanman aslida. Yo'lchim bilan maslahatlashib bir qahvaxona ochaylik deb, shu Chapadagi, İstanbul Chapadagi kafe mola qahvaxonasini biz ochdik. 2016da u yerni ochgandan keyin biz ya'ni pek eng qiynalgan vaqtimiz bo'ldi desam bo'ldi. 2016 qahvaxona echib 3 oydan keyin yo'lchim 2 yildan beri olamiz deb ololmayotgan otoparkni erish fursatiga erishib qoldik biz bu yerda. Bütün dasmlarning hammasi qahvaxona sevatgan, moddiy jihatdan nurg'un qiyinchiliklarga uchirdik. Shunda yo'lchim bir turk do'st bilan sherik bo'lib, bu otoparkni mashina to'xtash maydonini oldik. Men qanday qildim? 3 yoshli 4 yosh kichik bolalarim bilan, 4-5 yoshli bolalarim bilan qahvaxonani ishlatishga majbur bo'ldim o'zim yolg'iz. Bu vaqtda men noldan boshlab o'rgandim desam bo'ldi. Hammani o'rgandim. Shunchaki jafatlar qahvaxonani ichish hayotimiz o kadar qiyin, o kadar bir tirishchanlik, o kadar bir qurbonlik berish bilan bo'ldiki, nimang bor, qahvaxonang bor, nimang bor, mashina to'xtash maydonimiz bor degan bilan dardimiz ichimiz bilmizda bu yerda shunchalik jafatlar bolalarimga jafatlatdik. Yeni men
2018 yıl kelgan vaqtida bu ishdan shunchalik yaxshi qilgan bo'lsam-mu, huzur ololmadim. Men bu ishni qiladi, bu tijoratni qilmaydi ekanman, bu qilsa qilamaydi ekanman, men bu ishni qilsam bo'lmaydi ekan deb, bolalarim maktabga kirdi, japa tortib ketdik deganni bahona qiliblam. Bo'ldi, men shirkat ochdim, qahvaxona o'tkazib o'taylik deb, qahvaxona 2018 yil 2 oyning 4-kuni o'tkazib o'tdim. 2018 yil 2 oyning 5-kuni bo'lsa, biz qahvaxonani o'tkazib o'tib, bir kundan keyin men shu hozirgi ikki bolamning ismi bilan, ismini Basharov bilan ochgan NM maslahatchilik cheklik shirkatini ochdim. Menga jasoratni ko'ringlar, men hech bir şey ishni uqmayman men bu yerda. Qip bo'lib o'ginay dedim-da, ichib bo'lib o'ginay. Deb shuning bilan biz shirkatni rasman ichib qo'ydik. Anadagi rasmiy ishlashni boshladim. Ammo qana qilma. Oldi bilan kim nimaga ehtiyoji, boshqaning ehtiyoji narsani topay deb başqalarını yani ders beray dedim. 21 kunlik mashq sinfi, mashqlantirish sinfi deb bir sinf ochdim. Bu sinfning o'quvchilari dastlabda 30 o'quvchilar 10 necha batda 12 30 bo'ldi, keyin asta-asta 60 90 bo'lib 90 ballga chiqqan vaqtida men 3 guruh qilib ayirib etdim. Biz 4 oy shu tijorat qilmoqchi, biz ish qilmoqchi degan bolalar bilan birga atdigan soat 5 da qo'pib dars o'tdik, o'rgandik. Kech soat 1 da qo'pib dars o'rgandik. Chunki tijorat qilma, egilik tiklayman degan odamning dam olishi yo'q. Ularni uxlaydigan vaqt oz bo'ladi. Har qanday vaqtda, har qanday ishga hozir turishimiz kerak deb o'zimizni bir mashqlantira olaylik deb. Shunday jabbarliq bir o'g'nishlarni qamoldik. Hammamiz birga 3 guruh bolalar, ya'ni ichida cho'g'lam bor, kadlarim bor. Biz eng oxirgi oylar bo'lgan vaqtida yarmankaga to'liq qatnashdik. Ya'ni 2 oy to'liq nadan İstanbul Tuyapda yarmankadan kelmadik. U yerga chunki dunyoning har qaysi joylaridan tijoratchilar keladi. Darsimizning oxirgi 2 oylari yarmankada, ya'ni yarmankada davom qilgan bo'ldik. Yarmankada biz nurg'un tijoratchilar bilan tanishdik, nurg'un ish fursatini qo'lga keltirib oldik. Nurg'unlagan tajribalarni egal bo'ldik deb o'ylayman. Agar biz shu vaqtda erinib, jiroqdiyu ya bormaydik, boramaydik degan bo'lsak, balkim biz hozir erishganlarimizni bu fursatni ketkizib qo'ygan bo'lardik deb o'ylayman. Eng muhimi men ashta o'ylayman. Masalan, hozir nurg'un mushtirlarim shu yerda tanishgan mushtirilarimning ishlarini davom qilib, ishlarimizni kengaytirib, sug'urta shirkati ochgan bo'ldik, o'rtaq sherik bo'lib turiblar bilan ochgan bo'lsakmi, nurg'un ishlarni qildik. Mushning hammasi bir-biriga zich bog'langan. Hech bir zaman men uni qilmaychi, u yer jiroqdi, u yer tasdi bu ishni qilmaychi deb qo'rqib baxmadim, voz kechib baxmadim. Hech bir umidimni yo'q qilib baxmadim. Har qanday tas ish bo'lsin, boshqalar qila olgan ekan, men cho'qim qila olmayman. Boshqalar qilgan ishni biz cho'qim qila olamiz deb o'zimga o'zim tasalli berib, o'zimni o'zim kuchlantirib degan o'xshab. Endi bu shu egilik tikliguvchi xonim qizlar jamiyatining qurilishi, ya'ni mush jamiyatni nima ish qurib qoldik. Bunga kelsak, 2020-yil mush karantin vaqtlarida biz hammamiz uyda o'tirib qoldik. Masalan, mening shirkatim ish bo'lmadi bu vaqtlarda. Ammo o'ylamgan yerdan meni İstanbul Kent Üniversitesi'de, Taksim'deki Kent Üniversitesi'de bir seminarga avatdim oğlum. Bir şey bir berip bakkanda badım. O yer berip amma lekin hayatımdaki yani özüm en yaxshi ko'rdigan yerga keldim deb o'yladim. O kadar hayajon, o kadar yani tuluplaşgan ishonch bilan qaytib keldim ki o yerga. Nurg'ulg'an CEO'lar, liderlar, rahbarlar, bütün hamma yani boshliqlari ish qilib qo'lasi nurg'un 50-60 odam ishlaydigan rahbarlar, boshliqlar bir yer berib shu seminarga qatnashdik. Men birga qatnashdim-da, shu yerga qatnashish orqali E akademiyasining MBA ishlatma kasbida uzoq qaytib qilib o'qish qaroriga keldim. Shularni ko'rish orqali men dedimki, shu turklardanmi, shu chet elliklardanmi, shulardanmi, shuning o'xshash bütün tijoratchilar bir araq kelibdi, bir yerga kelibdi. U yer bir maktab bo'lsin, bir yerga kelibdi. Biz nima deb kelolmaymiz? Bizning atrofimizda nurg'un egilik tikilgan adilarimiz bor, nurg'un egilik tikilmoqchi bo'lgan qizlar bor, egilik tiklayotgan xonim qizlarimiz, do'stlarimiz bor deb shu Aynurga o'xshash nurg'un tirishchan, jasoratli do'stlarimning bir natisiga guruhda degan bo'ldim, degan voy chatta yo'q biz qilaylik, biz undab qilolmaymiz boshqalar qilsak deb. Shuning bilan hozir shu huzuringlarda bo'layotgan shu xonim qizlar egilik tiklovchi shu jamiyatni qurib chiqqan bo'ldik. İnşallah bizning maqsadimiz bütün xonim qizlar o'zining arzu armoniga yetish uchun shu tijorat hayotida yolg'iz emasligini bilsin.
Bizmi japa tortib, umidimizni hech yo'qotmay mush yerga keldik. Siz bu cho'qim qila olasiz. Ayol kuchingizni tasavvur qilish kuchingizni cho'qim bak yaxshi ishlating. Jasoratli bo'ling, qo'rqmang, biz qildik. Siz bu cho'qim qila olasiz. Undan boshqa atrofingizdagi har qanday biraylarga yuzaki muomala qilmang. Balki bu sizning eng muhim xaridoringiz bo'lib qolishi mumkin, eng kuchli bir o'rtog'ingiz bo'lib qolishi mumkin, eng yaxshi bir hamkorlashuvchingiz bo'lib qolishi mumkin. Ko'pchilik Assalomu alaykum. Ekran oldidagi barliq suyimli do'stlar, yaxshimisizlar, yaxshi turdinglarmi? Saniyadan hammanglarga o'tliq salom. Men ko'pchilikka o'zimni bir tanishtirib o'tay. Mening ota-onam doktor O'zam Urumchidan. Apam nayt güzellikni suydigan bir ayoldi. O'zini chiroyli yasab yurishni yaxshi ko'rdi. Anadaki bizningki kichigimizdan teri asrashlarimizga ahamiyat beradi. Men 2015-yili 10-oydan boshlab Turkiyada turyapman. Asli bir singlimning to'yi uchun chiqqandik bu yerga. Keyin o'ylamagan sabablar bilan bu yerda turib qolishga majbur bo'lib qoldik. Shuning bilan hozir qadar Istanbulda turyapmiz. Mening 3 farzandim bor. 2 o'g'lim, 1 qizim bor. Allarimdan aytdim bek yaxshi ko'rmam. Meni Turkiyadagi jiq do'stlar sirtdan taniydi. Chunki men 2017-yildan boshlab Germaniya 50 markalik turmush buyumlari, teri asrash buyumlarini qilyapman. Asli bu mahsulotni menga 2017-yil 2-oyda Gollandiyada turadigan Mayra Almasadam tavsiya qildi. Bu mahsulot orqali mening ham iqtisodiy qimmat yarata oladiganligimni menga tushuntirib o'tdi. Mayradam naiti tafsili tushuntirdi. Men naiti tirishib mahsulotlarni o'rgandim, tarkibini, qanday ahvolda ostida qanday narsalarni ishlatishni. Uningdan sirt ananki bu shirkatning iqtisodiy qurilmasini, qanday ahvol ostida iqtisodiy qimmat yarata oladiganligimizni Mayradamdan naiti tafsili o'rgandim. Hem o'rganganlarimni amaliylashtirdim. Ayni vaqtda men Istanbulda hech tunishim yo'q desam bo'ldi. Chunki mening o'zim bildigan maktabda o'qigan bir necha do'stlarim bordi. Uningdan sirt hech tunish bilishlarim yo'qdi. Men hech qanday tunishim yo'q ahvol ostida bevosita shirkatida tirishib ishladim. Shundaqla qisqagina 7 oy ichida shirkatning shu vaqtda beradigan Mercedes mashinasiga erishdim. Shunlashqa nurg'un Turkiyadagi do'stlar meni sirtdan bildim. Amaliyotda natija qozonmoq undaq oson emas. Har qatim sahnalarga chiqqan vaqtimdagi u shon sharaflarda mening kechalari, nurg'un kechalari unsiz ish o'rtoq tizgan vaqtlarim bo'ldi. Telefonni tutib olib xeyli-xeyligacha, ya'ni kecha nurg'un o'zim tunimaydigan odamlarga mahsulot tavsiya qilgan vaqtlarim bo'ldi. Men hech bir qachon bo'shab qolmadim. Chunki men bo'shab qolsam, farzandlarim jabhat tortadi. Turkiyada yashmoq pek tez. Buni men deymsam, atrofimizdagi qarindoshlar bildi. Men bolalarim uchun haqiqatan jiqtirishchanlik ko'rsatdim. Albatta, yo'ldashimninki meni qo'llashidan ayirib qarag'ili bo'lmaydi. Yo'ldashim har zaman yonimda, yaqinda destek bo'ldi menga. Har zaman mening orqamda terigim bo'ldi, mening yor yulanchugim bo'ldi. Shuning bilan hozirgiday natijalarga erishdim ham nurg'un do'stlarim meni tunib. Amaliyotda ko'nlarning degandek ayollar bir qo'lda dunyoni tavratsa, yana bir qo'lda bushkun tavratadi deganini aytiraskan. Men mushishni boshlagan vaqtimda mening kichik o'g'lim texi yoshga to'shmagan vaqt edi. Yana yangi o'milab texi mengishni bilmaydigan vaqt edi. Men nurg'un vaqtimni so'zlashga sarf qildim. Kech-kechlab so'zildim, kech-kechlab anglatdim. Tatqan jafolarimning halovatini ko'ryapman. Mening shu ekran oldidagi bir ish qilishni xohlaydigan do'stlarga deydiganim, ayollarga deydiganim, siz o'zingizga ishoning. Siz farzandlaringizning opsi, yo'ldashingizning umrlik hamrohi, oilangizning guli. Siz bo'lmasangiz, uyingizdagi hamma ish to'xtab qoldi. Siz bolalaringiz, yo'ldashingiz uchun cho'qim oyoq tutishingiz kerak. Nayt sağlam buluşunuz gerek. Onundan sırt özünüzge işinişiniz gerek. Özünüzün çoğun bir işini kılalaydıgınızga işinişiniz gerek. Yani muvaffaqiyat qazanalaydıgınızga işinişiniz gerek. Yaqında men yana Koreyaniki Atomi şirketiga ish o'rtoq bo'ldim.
mahsulotlarning hammasi Koreyada ishlab chiqarildi. Undan sirt bu şirketniki butun dunyoda tarmoq şirketlar bor ekan. Bu meni texim qiziqtirdi. Ham Turkiyaga nisbatan bu bir yangi turkan. Shuning uchun men buningga ish o'rtoq bo'lib kirdim. Biz Uyg'urlarda ko'z qo'rqoq, qo'l botir deydigan gap bor. Biz bir ish qilishdan burun bekto'la o'ylashib ketamiz, bekto'la ish qilinib ketamiz. Ammo u ishni boshlagandan keyin amaliyotda u ishning biz o'ylagandek u qadar tas emasligini his qilamiz. Albatta, har ishni boshlashdan burun biroz qiynalamiz, biz biroz zo'rliq chekamiz, ammo izchillashtirib mangsak, o'zimizga ishni tirishsaqlam, u ishning cho'qim natija chiqara olamiz. Yo'l izlangichlarga mansub. Muvaffaqiyat tirishqanlarga mansub. Agar bir kasb o'rganmoqchi bo'lsangiz va yoki iyilik tiklash planingiz bo'lsa, o zaman bizning xonim qizlar iyilik tiklash jamiyatimiz bilan aloqalashishingizni chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Esingizda bo'lsin, qiyin ish yo'q olamda, ko'ngil qo'ygan odamga. Assalamu alaykum. Dunyoning har qaysi joylaridagi iglik tiklagan, iglik tiklayotgan va bu sohada izlanayotgan barliq xonim qizlarimizga mendan o'tliq salom. Mening ismim Qadriya Yaqubov, o'zim kiyimlaydigichi. Bugun bu yerda sizlar bilan o'zimning qisqagina o'qish tarixi, kasbiy hayoti va bundan keyingi qilmoqchi bo'lgan ishlarim, planlarim haqida ham bahramand bo'lishni to'g'ri ko'rdim. 9 yıldan artıq vaqt bo'ldi. Men ota-onamdan ayrilib davlat sirtida o'qidim, ishladim, o'qidim. Yani davamlı o'qiyapman. O'qishim tamomiy tugagani yo'q. Vatanda Şinjan San'at İnstituti Güzel Sanat Maybo'yak kasbidan o'qishga kirdim. Ammo o'qishimni tam bitirmay, qisqagina bir o'qishdan keyin o'qishimni to'xtatdim. Sababi gerçi resim çizish, maybo'yoq kasbi, yani bularni shunchalik yaxshi ko'rsammi, yani o'zim xohlab turib zo'r tirishchiliklarni ko'rsatib maktabga o'qishga kirgan bo'lsammi, ammo hech bir qachon o'zimni bir butun his qilolmadim bu kasbning ichida. Shu vaqtda o'zimning yaxshi ko'rgan narsaning asli maybo'yoq emas, balki kiyim laylash ekanligini his qildim. Butun o'qishni to'xtatdim. Yevropaga chiqqan bo'ldim. Yevropaga chiqib shu kiyim laylash kasbida o'qiyman deb bir qator maktablarni surishtirib degandek qilgan bo'ldim. Ammo vatanda kutgan orzularim, xiyollarim bilan Yevropaga chiqqandan keyin u uydik bilan bozor to'g'ri kelmadi. Yevropada ba'zi bir qiyinchiliklarga duch keldim. Mening kasbimni bilganlar biladi, surishtirganlar azroq bilgisi borlar biladi. Nurg'un maktablarda, nurg'un kasblarda maktablarning o'quvchilar bergan nurg'un yaxshi avantajlari, yaxshi siyosatlari bor. Ammo kiyim laylash kasbining har mayli davlat sirtidagi mesela Yevropadagi maktablar bo'lsin, bir intayin jiq maktablar, shaxsiy bunday maktablar. Bunday maktablarningki nurg'un jihatdan davlat maktablaridek bo'lmaydi. Bu mening kasbim, yani bu sohada yo'q. Undaq bo'lgankin ba'zi iqtisod jihatdan bo'lsin, til jihatdan bo'lsin, yoki hayot jihatdan bo'lsin, nurg'un besimlarga, nurg'un qiyinchiliklarga duch keldim, ammo voz kechmadim. Dedimki, men mush kasbni o'qiyman. Bu mening orzuyim. Men cho'qim mush kasbni o'qishim kerak dedim. Yevropadan Turkiyaga kelgan bo'ldim. Turkiyada qisqagina 5 yıl, qisqagina emas da amaliyotda 5 yildan ortiq men Turkiyada qoldim. Turkiyada o'qidim, o'qish jarayonida ishladim, o'qish bitirib ishladim. Degandek bir qator hayot
baştan keçirgen buldum. Qiyinchiliklarga uchurdimmi? Uchurdim. Japa tatdimmi? Tatdim. Ama hiçbir kaçan zerikmedim, terikmedim. Bugunga keldim. Hozir Norvegiyada yashayaptim. Norvegiyada endi benim bir kichik qizim bor. Qizimning bütün kundalik hayoti, bütün hamma narsasiga men mas'ul. Undaq bo'lgandan keyin bir tarafdan qizim bilan ilgilanaman, bir tarafdan o'qishimni o'qiyman, bir tarafdan qo'shimcha xizmatni qilib ishlayapman. Shu kasbiy o'zimning kiyimlaylash jihatdan japaliq, ama zerikishlik emas. Belki intayin ko'ngillik bir şekilde o'tyapti. Norvegiyaga kelgandan keyin mening nurg'un jihatda ishlarim o'zgargan, nurg'un emas, tamomiy hayotim o'zgargan bo'ldi. Qaytadan til o'rganyapman, qaytadan hamma narsani yangi o'rganib, yangi boshlab bu yerga amdilatdan ko'ngan bo'ldim. Hisobda 2 yil bo'lib qoldi. Hozir shu o'qishni o'qiyapman, Norvegiya tilini o'rganyapman. Ayni vaqtda kasbimni davom qilyapman. Hem bir yıldan keyin Esmod namında bir moda mektebi var. Fransa'nın mektebi. Muş mektepke o'qish kirish uchun tayyorlik qilyapman. Bir yildan keyin Alloh xolisa o'qishni boshlab ketaman. Degandek bir qator uzun o'qish tarixim, hayotim bo'ldi. Endi bu yerda deydiganim, garchi kiyimni aylash jihatda, kasbiy hayot jihatda vatanimga, xalqimga, ayollarimizga çoğun bir töhfə göstərib, "Mening nəsəm, men qilgan iş" deb deyəməyən bolsammı, ama bu yoldan davamlıq, izchil şəkildə tirişiyotman. Özüm pükkan arzu, arman, şu niyet, g'oya ustida davamlıq tirishiyotman. Vaysimay, qaqshimay, zerikmay, terikmay, hech bir qachon vay bo'ldi demay degandek bu yo'lni davom qilyapman. Yo'lim dahi yolunun o'ttirista desem buldu. Bu yolun ahir qalba. Şuna bir yer üzerinden başka ya muş sahi kirmekçi olgan. Mesela benim kinoylaş, güzel sanat diyendek muş kesiplerge kızqıdığan ya ki başka sahalerde özün terakki kıldırımız devatkan, özaldık iş kılımız devatkan, iyilik tikleyimiz devatkan barlıq hanım kızlarımızga deydiğen nesem şu ki siz aval en yaxşı gördüğü işini tepan. Aşı vaqtda sizning beshingizga qanchalik qiyinchilik kelsin, qanchalik badal to'lang, qanchalik qiynaling, u hech qanday ish emas. Shu deydiganim, niyatni qiling, arzuni puking, harakat qiling. Siz harakat yetarki siz harakat qiling, shu vaqtda butun dunyoning eshiklari sizga qarab ochiladi. Ya'ni shuni qilsam qanday qilar, buni qilsam qanday qilar, ikkilanmanglar. Agar ko'nglingizda shunday bir arzu bo'lsa, her qanday xiyolni tashlanglar. Faqat niyatni qilinglar, arzuni pukinglar ve harakat qilinglar. Her qachon kuchli, qaysar bo'linglar. Sizlarni butunlagan narsa bir oila, bir bir bola emas. Sizlarni butun qilgan narsa sizlar o'zinglar bo'linglar. Mening deydiganim shunchalik. Hammanglarning shu vaqti xayrlik bo'lsin. Eng qisqa vaqtning ichida yana bir qatim ko'rishni, sizlar bilan suhbat qilishni sabırsızlık bilen kütümen, saklayman. Allah'a emanet. Hammanglarning shu vaqt xayrlik bo'lsin. Xayr xo'sh.